Salam dostum, Navbaharning dunyosiga xush keldingiz. Kishilarning kayfiyatini tanshab turish usuli o'xshamaydi. Men o'zimni elib etsam, ko'pincha hollarda dunyo qarashim, mijoz xulqimga qarshi qutubdagi kishilar bilan birga bo'lish yoki ularning ish harakatlarini kuzatish orqali ruhiy kayfiyatimni tanshab turgandek hislarda bo'laman. Shu damdimi gelimdan bir narsa bo'g'ib olgandek yoki ichimga toshdek ig'ir fikrlarni solib olgandek bo'lib qoldim. Nimalarningdir muvozanatini saqlamoqchi bo'lib, an'anachi xuyumning qarshisidagi gunga she'rga murojaat qildim. O'ylamagan yerdan mantiqsizlik ichidan mantiqa, qorong'ulik ichidan yo'riqlik, mujmallik ichidan aniqlikni tepib oldim. Shoir Ahmadjon Usmonning nazarida vatan jiroq bir surgungoh. Men o'zimni surgungohga talpingan biriga taqqosladim va bu zaminning asli va taqdiri ustida kitob qo'rlari orasidan nima uchun bu zaminning surgungoh deb atalganligining sababini bilishga urindim. Jahonni qorong'u zulmat bosgan bo'lib, bu jin chiroqning yo'riqidan boshqa hech nima ko'rinmaydi. Shu asnoda qushlar kelib, quliqimga yeniq qilib, vatan eng jiroq surgungoh deb pichirlab qo'ydi. Bu qushlar nimishqa menga burunroq uchrashmagandi? Yo'l haqiqatan jiroq edi. Qushlarning qadamlaridan qon sirg'iyotdi. Chunki yo'ldagi tikanlar ularning vujudini tilib ulgurgan edi. Bu chaqda men shahzodasining vasliga yetish uchun quyruqining tilinib, qayta to'rilishni tanlagan odam beliq malikini o'yladim. Jinchiroq meni yo'lga chiqishga da'vat qilyotdi. Meni azob chaqirayotdi. Lekin men boradigan surgungoh odam beliqdek qayta to'ralmaydi. Men u lahzadagi quyoshimni asliga keltirsam yetarlik. Surgungohga borar bu musofada gohi dengizlar, gohi tog'lar va gohi cho'lliklar uchraydi. Kecha bo'lsa-mu ashu hamiy qushlarim hamroh bo'ladi. Aslida bildimki, dengizga dush kelganimda orollar zohir bo'lib, meni qo'yniga oldi. Egiz tog'lardan eshishga to'g'ri kelganda ko'k tumanlar paydo bo'lib, tog'lardan tumanlar orasidan kesib o'tib ketdim. To'gi qo'ldirimlarning ovozini anglag'inida yurt fasillarida kishilar qarab qilishdi. Nihoyat surgungohimga keldim. Ro'jakdagi quyoshning aks sadosini angladim. Ko'rgan tushimni tuzab, surgungohimda o'ltiraqlashib qilishni qaror qildim.